Otabek Qobilov degan birodarimiz raj'iy taloq haqida nima deysiz? Iltimos aytib bering debdilar. Raj'iy taloq bu taloqning turlaridan taloq ikki xil bo'ladi bu bobga ko'ra. Raj'iy taloq va bo'yin taloq deyiladi. Raj'iy taloq ayolni iddasining ichida taloq lafzi bilan aytilgan bir taloqqa aytiladi. Yoki ikkinchi taloqni ham aytilsa, u ham raj'iy taloq lafzi bilan bo'lgan bo'lsa, u raj'iy bo'ladi. Raj'iy degani u taloqdan er o'zi qaytishlik imkoniyati bor. Taloqni aytib, orqasiga qaytsa bo'laveradigan. Ya'ni bitta taloqqa yozib qo'yadi, lekin unga yana qaytadan nikohlash shart emas. Buni raj'iy deyiladi. Bo'yin taloq bo'lsa, o'sha bid'iy yo'nalish bilan aytilgan taloq yoki taloq raj'iy bo'ldi-yu idda muddati chiqib ketdi. Idda muddati chiqib ketsa, u bo'yinga aylanadi. Endi yangitdan qaytadan mahr berganlarda guvohlar ayoldan so'raladi, ijob qabul bo'ladi, nikohning yangitdan qilinishiga sabab bo'ladi, modomiki 3 ta taloq bo'lib chiqib ketmagan bo'lsa. Raj'iy degani shu qaytish degani, qaytishlik sunnatga muvofiq bir odam taloq aytgan bo'lsa, u taloqdan gapirishlik bilan, qaytdim deyishlik bilan, chiroyli yashashlikka ishora qiladigan boshqa ishoralar bilan yana nikohini qaytarib olishligi mumkin bo'lgan taloqqa aytiladi.